Shahar motamda. O'lim sharpasi uni ta'qib qilmoqda. Deyarli shifoxona yo'q joyda pandemiyaga duch kelishni tasavvur qiling. Yamanning Aden shahri mana shu holatni boshdan kechirmoqda. COVID-19 tarqalishi bilan Abdul Karimning otasi kasal bo'ldi. Otamda xorg'inlik alomatlarini sezdim. Oddiy tumov yoki gripp deb o'yladim. U otasini shifoxonaga olib boradi. Rentgen qilib otamning o'pkasida infeksiya borligini aytishdi. Unga intensiv muolaja kerak edi. Ammo doktor otam shifoxonada qololmasligini aytdi. Chunki ular bu kabi kasallarni olmas ekan. Ularda koronavirus bo'lishi mumkin ekan. Abdul Karim 5 ta shifoxonaga boradi, ammo birortasi ham otasini olmaydi. Virusdan qo'rqib va maxsus kiyimlar yo'qligi sabab aksar doktorlar ketib qolgan va shifoxonalar yopilgandi. Faqat bittasidan tashqari. Zoha COVID bemorlarini davolashga rozi oz sonli shifokorlardan biri. Abdul Karim uni bir hafta izlagandan so'ng topdi. U otasi o'layotgani va uni yotqizishi kerakligini aytdi. Menimga bu yerda yotoq va kislorod yo'q dedim. U yomonlashib zo'rg'a nafas olardi. U doktor iltimos, otam o'layapti deb baqirardi. Bemorni ichkariga olishdan boshqa choram yo'q edi. Unga kislorod niqobini taqdim. Ali 15 daqiqadan so'ng vafot etdi. Yaman hukumatı kelgan baloga tayyor emas edi. Hukumat 2 jabhada kurashayotgandi. Shimolda 6 yildan beri Husi jangarilariga qarshi urush va amirliklar dastagidagi Adenni olishga urinayotgan kuchlar COVID-19 tarqalishi bilan o'liklarni Al-Razvon qabristoniga olib kela boshlashdi. Bu noodatiy edi. Gurkov bo'lganimdan beri bunaqasini birinchi ko'rishim. Bu urushdan battar edi. Har bir dafnga bir parcha qog'oz bilan ruxsat beriladi. COVID-19 dan oldin Hasan bir kunda 10 nafargacha odamni ko'mardi. Jasadlarni qabul qilishga o'rganganmiz, ammo bunday shiddatda emas. Bir oyda 1,5 ming jasad ko'mdim. Bir oy davomida Zohaning barcha mijozi shu yerga ko'mildi. Keyin chegara bilmas shifokorlar aralashdi. Tashkilot kelishidan oldin mijozlar shifoxonani oq jasad xaltasida tark etardi. Hozir ularning ayrimlari yurib chiqib ketmoqda. Bu do'zax va jannatdagi farqqa o'xshaydi. Bemorlar soni kamaygach chegara bilmas shifokorlar COVID-19 dan davolashni Yaman hukumati nazoratiga qaytardi. Bu odamlar orasida vahimaga sabab bo'ldi. Odamlar ikkinchi to'lqin haqida gapirayotganida nimani his qilasiz? Dahshatga tushaman. Hamma qo'rqayapti. Chunki davlatimizda mas'ul odamning o'zi yo'q. Ikkinchi to'lqin boshlansa, o'g'lim, qizim, ayolim va ukamning taqdiridan qo'rqaman. Ular o'lib ketishi mumkin.